Asrdoshlarni hamma bir-birini ko'ra olmaydi, raqobatchi shunaqa deb o'ylaydi, lekin mana birga bitta konsertda bir-birlarni qo'llab-quvvatlash uchun kelib turibsizlar. Jaloldan do'stim, avvalambor assalomu alaykum. Mana bugun o'rtog'imiz konsertiga keldik. Xizmatda bo'lib, ham internetda kuzatib turdik. Tabriklayman jo'ra. Biz yoshlikdan haqiqatan birga shu gruppalarda birga kelamiz, videolar jo'natib mana shu darajagacha yetib keldik, xudo xolisa. Bir-birimizni yumalaq video qilib tashalalardi. Internetda muzar gaplar yana. Xolosilar shu gruppaga podpiska qilib anaqa bo'lishlari ham mumkin. Hali ham bor o'sha gruppa. 16-ta 15-ta odam ochilgan gruppa. Salom. Tabriklaymiz, nima deydi? Davomli bo'lsin har doim mana shunaqa xalqimizga rahmat, mana shunaqa bizni qo'llab-quvvatlab, podpiskada olqishlab turgani uchun. Omad tilayman do'stimga ham. Xudo xolasa 10 kunda konsert bersin. Nasib bo'lsin. Ilohim, ilohim. Assalomu alaykum, aka. Siz ham.